Assalomu alaykum aziz kitobxonlar. Sizlarning havolangizga Erkin Vohidovning hayot va ijod yo'llari. Erkin Vohidov o'zbek adabiyotining yorqin namoyandalaridan biri bo'lib, she'riyat, dramaturg, tarjima va jamoat arbobligi sohalarida katta xizmatlar ko'rsatgan. U 1936-yil 28-dekabrda Farg'ona viloyatining Oltiariq tumanida tug'ilgan. Toshkent davlat universitetining filologiya fakultetini tamomlagan 1960-yil. Adabiyotga bo'lgan qiziqishi yoshligidan boshlangan va birinchi she'riy to'plami Tong nafasi 1961-yilda nashr etilgan. Erkin Vohidovning she'rlaridan mumtoz adabiyot an'analari bilan bir qatorda zamonaviy hayotning chuqur ma'naviy va axloqiy jarayonlari aks etgan. Uning O'zbegim, Inson, Palatkada yozilgan doston, Yoshlik devoni, Sharqiy qirg'oq, Bedorlik kabi asarlari o'zbek she'riyatining durdonalari hisoblanadi. Ko'plab she'rlari qo'shiq sifatida ijro etilgan, jumladan she'rlari Sherali Jo'rayev tomonidan aytilgan O'zbegim va Inson qo'shiqlari keng tarqalgan. Shoirning hayoti va ijodi haqida ko'plab kitoblar yozilgan, jumladan Erkin Vohidov saboqlari, To quyosh sochgayki nur, So'z sehri, O'zbegimning Erkin o'zbegi kabi asarlari mavjud. Erkin Vohidov ko'plab xorijiy adiblarning asarlarini o'zbek tiliga tarjima qilgan, jumladan Aleksandr Tvardovskiy, Jahon Wolfgang von Goethe, Muhammad Iqbol, Rasul Hamzatov va Sergey Yesenin kabi she'rlarning asarlarini o'zbek tiliga o'girgani bilan tanilgan. Erkin Vohidovning ijodi yuqori baholanib, ko'plab mukofotlarga sazovor bo'lgan. Lenin Komsomol mukofoti 1967, Hamza nomidagi O'zbekiston SSR davlat mukofoti 1983, O'zbekiston xalq shoiri unvoni 1987-yil, O'zbekiston qahramoni unvoni 1999-yil. Aziz kitobxon, Erkin Vohidov hayoti va ijodini va kitoblarini o'qishingizga tavsiya etamiz.